Alaykum. Manaqa Yevropa gazni garantiyalari bilan bo'lsa, ruxsatnomalari bo'lsa, kilometr пробег lariga doir kafolat bersak, ha, uni garantiya qog'ozi hammalarini, ha, yozib bersak, anaqa yangi trekerga qo'yib bersak, 48 talik bilan 400-500 kilometr yurib bersa, manaqa qo'yib berganimizda tekis tursa, tagiga шумка qilib bersak, kamiga mana турецкий balon qo'yib bersak, ustiga mana запаска ni qatirib bersak, tushmay taqramaydigan qilib, kamiga programmalarni qilib, ошибка larini o'chirib, 100% gazga yuradigan qilib bersak, yangi масло mashinaga. Xo'p, калибровка qilib, mana shu bola kelganinglarni четкий qilib, настройка qilib bersa, qo'yib bergan запчасть ini endi aytaman sizlarga. Porsche miyasi, итальянский Valtek injektor, итальянский uch xil shlankasi, итальянский Nordic originali. Bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Kelsanglar, mana shu bola kutib qoladi. Kimga shunaqangi sifatli xizmat kerak bo'lsa, bemalol Andijon gazga telefon qilaverasizlar. Nomerlar qoldiramiz, akalar.